Assalomu alaykum, Dream Liga Soccer futbol o'yinining ixlosmandlari. Bizning DLC 25 dagi bir-biridan qiziq videolarimiz yana davom etadi va bu galgi videoda biz o'z vaqtining mashhur yulduzlarini DLC 25 dagi tarkibimizga sotib olishga harakat qilamiz va buning uchun biz juda ham ko'plab tangalar sarflashga majbur bo'lamiz bu galgi videoda. Xo'p, sizlarni ko'p kuttirmagan holda asosiy mavzuyimizga o'tamiz. Xo'p, bizning o'sha mashhur futbolchilarni yig'ish uchun bemalol tangalarimiz yetarli va ushbu akkaunt ham sizlarga tanish bo'lsa kerak. O'tgan galgi videolarda o'sha klassik playerlarni kuchaytirgan akkauntim bo'ladi bu galgi videomizda. Xo'p, ularni kuchaytirish uchun, klassik playerlarni kuchaytirish uchun akkauntdagi olmoslarni ishlatishga, sarflashga majbur bo'ldim barchasini va bizda jami 150 mingga yaqin tangalar qolib ketdi akkauntda va bu galgi videoda ushbu tangalarni sarflab, iloji boricha o'sha mashhur futbolchilarimizni topishga harakat qilamiz. Hozir birinchi bo'lib biz keraksiz futbol